Barchangizga assalomu alaykum. Sizlar bilan Sardor us kanaldan Beslam Sardor. Hurmatli tomoshabinlar, biz bugun Andijon shahrixonadamiz, Qoldanbek Jo'jamol bozorida. Bugun 8-iyun haftaning seshanba kuni bo'ladi bu yerda. O'sha shahrixonda sentrdan chiqib baroqqa yursangiz, o'zi mashinalar gavjum bo'ladi, Lugoydan so'ra. Ammo eng katta bozor. Chiroyli, zo'r va juda ham zo'r sifatli. Narxlar bugun ozgina tushibdi, agar ko'rishlaring mumkin bo'ladi. Dollar kursi 1,050,000 bo'lyapti. Demak, biz videoni boshlaymiz. 8-2 etapma etap olib ketdik. Kun erta, tong erta bo'lyapti. Shuni hisobiga kecha bozor 8 ga qolmasdan o'sha tugashdan boshlanyapti. Shuncha sizlarga ko'rsatib boramiz. Narxlar bilan tanishasiz, telefon nomerlar. Har xil qiziqarli qilib olishga harakat qildik. Zazolashmang. Like'ni hech qachon unutmang. Kanalimizni mehmonlar albatta podpisa signalkasini bosib qo'ying. Hozir sizlarga chiroyli qilib ko'rsatamiz, xudo xolasa. Ketdik. Bizdan uzoqlashmang. Moskva, Sankt-Peterburgdan Cargo 799 yuk tashish xizmatini sizlarga taklif etamiz. Xizmatlar ishonchli hamda qonuniy. O'zbekistonning barcha viloyat markazlariga yetkazib beramiz. Ekrandagi nomerlar orqali ma'lumot olishingiz mumkin. Ular ikkitadan. Birinchisiga bo'g'oz bor. Birinchisiga bo'g'oz, ikkinchisiga jonivor. Manosi Polsha, xudo xolasi avlodi Polsha, manolar O'zbekistonning mahsuloti shu yerda tug'ilgan ekan asemiz. Birinchi tug'maga? Birinchi tug'maga. Uzo kun sanayapti. Nech pildan hoja aka bular? 70 milliondan ham. 70 million narx aytyapsiz. 50 million hozir qodir. Jupiga. Jupiga 70 million narx aytishyapti. Hozir 50 million 25 milliondan so'rashibdi. So'rashtirib. Qo'shkanga bera olasizmi ozgina? Ustiga yuradi Alloh. Yo, bozor o'zi 51 boshqa qilmadimi? Yo'q, meni do'konlarda qilmagan bo'lsa, mendan bo'lib turgani so'rab turgan. Jonivar, jimta. Mana tishlari. Ha, bunisini ham ko'rsatamiz. Mana. Qiziqqanlarga mana haqiqiy tozalaridan. Va, jonivar. 35 30 ta uzumi yelini ham haqiqatdan bilinib turibdi. Quyoshga teskari qo'yilyapti-da. Hozirga telefon nomerni berib yuboring qiziqqanlarga. 93 lik. 417 1788. Yetkizib olib borib berishadi, mana murojaat qilinglar. Sanda, ayinda qochib turing. Vo, ana. Voha tomonlarga yetib boraveradi. Voha tomonlarga mana yetib boraveradi. Bolasi nima buni? Qinojinchi, ko'paysin. Nechinchi? Ikkinchi? Bir. Kechroq qochganmi? Simental. Novot rangidan qiziqqanlarga mana amerikano deyiladi. Ha, bolasi, lekin o'ziga o'xshab ketar-a? Vaqti kelib-a, o'sib-a? Usti nechta? 10 ta. Narxchi? 25 million so'rayapsizlar. Qancha so'rashdi bozor? 19. 19 million. Birinchi tug'ishiga bolachasi Qunojon o'ziga o'xshagan ko'paysinlardan bo'ladi. Xo'p. Zo'r, zo'r, zo'r. Bola ham toza simmental, a? Urroq. Mana bolachasi. Nech kunlik bo'ldi? 40 chiqib qoladi bir haftalarda. Hurmatli tadbirkorlar, sizlar uchun savdo brokeri xizmatini taklif etamiz. Xizmatlar butun O'zbekiston bo'yicha ko'rsatiladi. Telefon nomer 99 lik kodi bilan 907-34-34. Haqiqiysiga mana egzakchi. Novvas, ikkalasi ham novvas. Ikkalasi ham novvas chekan. Voy jonivar, jonivar. Ikkalasi ham novvas. Onasi birinchi tug'ishi, ikkinchi tug'ishi? Birinchi tug'ma. Birinchi tug'ma. Sutuchi? 15 litr. 15 litr suti bor, egzakchi. Mana ikkita tug'qa. Bular odatda ikkita tug'adi, odatda bitta tug'adi, ba'zi ikkita tug'adi. Xo'p, ikkita bolachasi bor mana. Bolalarni tortib yuboring bu yoqqa. 15 litr suti bor, birinchi tug'ishiga ikkalasi ham buqacha. Ularni ko'rsatmayapti. Yo, mana qarab turing. Aylaning siz endi. Ichidan aylaning. Ha, bo'pti, bo'pti, mayli. Bozorga endi chiqibsiz-a? Mana bo'llar. Hajmi necha pul bor? Bu 40 million kam boring. 40 million kami bor. Qancha so'rashyapti? 35 million qilishyapti, bermayapti. Yozing telefon nomerini. Telefon nomerini yozib qo'yaman, mayli. 35 million qilishyapti, 15 litr suti bor, birinchi tug'ishiga egzakchi. Bolalari novvas,
Telefon numarı kodu bilen? 97'lik 272 79 96 96 Bolla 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 oldum bana. Orqalari bilan chiroyli ko'rsatib qo'yamiz. Birinchi bola bu qacha? Ovoz. Mana onasi Qirg'iziston shvetslaridan ko'rib turganingizda suti 7-6 7 litr suti bor birinchi bolasiga. Sog'in soskalari ham yaxshi ekan. Sinashgan beraveradi. Sinashgan beraveradilar. Bo'ldi gap. Variantni berib olmaysiz. Onlayn berib qo'y, sarvar. Variantni beraman. Ya, yo'g'i, qana kelishamiz variantga. Bir oyga. Bed aplatasiz. Bir oy variant bo'lavermi-ku, qoplavermi-ku? Yo'g'i. Hozir 11 yarim qilyapti, bor pulga. Aytilishi nechi pul? 14 aytilyapti. 14 aytilyapti. 11 yarim savdo bo'lyapti. 1 million ustiga qo'shib bersa, bir oyga berib yuboraman. Bir oyga berib yuboraman. Qanchasini to'laydi? 30%, 40%. 5 periodda plata. 5 periodda plata. Demak, ustiga 1 million so'm bilan bir oyda berishga, agar qiziqadigan bo'lsangiz, nomeringizni ayting mana shu gapingizga. 91lik. 117. 0307. 0307. Men tavsiya qilaman, xohlasangiz oling, xohlamasangiz olmang. U yog'ini o'zlari bilan gaplashib, dogovorlashib olishingiz mumkin bo'ladi. Bolasi urug' ekan-a? Bolasi urug' xunojincha sementda qo'yilgan ekan. Nechinchi tug'ishi? 3-chi, 2-chi? 3-chi bolasiga Qirg'izistonda mollaridan mana ko'rib turganingizda oqtondan. Suti nechta? 7 litr suti bor. Bolasini xunojin deb aytdik, simmental urug'. Narxchi? Narxi. Narximi? 13 kami bor deyapti. 13 kami bor. Qancha so'rashdi? 11.7. 11.7. 11 million 700 mana savdo bo'pti. Berishmayapti. Bolasi nima? Xunojin. Xunojincha. Balachasi xunojincha, topponchasi ham bor ekan mana. Onasi olib boradilar. Oyog'i og'riyaptimi? Nima urib turib oldimi? Ha? Ha, sut ko'p, sut ko'pligi uchun oyog'ini chiqisib, yenlari og'rib turganligi uchun hisobiga. Va ot nech pul bo'ldi? Nech pul bo'ldi aka? 15. Nechinchi bola bu? 3-chi bolasi. Bolasi xunojin. Bolasi xunojin 3-chi bolasiga sutichi? 17-18 litr suti bor. Mana gavdasini o'zlaring ko'rib turibsizlar. Holatini, narxini aytvaring endi. Nech pul aytasiz, nech pulga bermadingiz? Bilaman 16 yarim deyapti. Qancha so'rashdi? 14 yarim, 14. 14 yarim savdo qilishdi. 15 ham qilishdi. 15 gacha savdo bo'ldi. Bo'ldi. Novoscha? Bolachasi novoscha. Onasi ikkinchi tug'ishimi bu? Ikkinchi tug'ishi. Rossiyadan keltirilgan. 15 litr suti bor, Rossiyadan keltirilgan mana bolasi mana ko'chatcha haqiqat. Suti 15 litr. Narxini nech bilan aytyapsiz? Narxi 20 million kami bor. 20 million kami bor. Qancha so'rashdi bozor? Bozor 15 yarim qilyapti. 15 yarim million savdo qilyapti bozor, berganlari yo'q. Mana orqalari bilan ko'rsatib qo'yadigan bo'lsam, bolani chiroyli bergan. Mana buni bolasi? Qardorim. Bu vashcha dahshat aka. Qardorim. Bu vashcha endi bu ham yaxshi. Buni suyagi sal boshqacharoq bo'libdi. Bu nechinchi tug'ishi bu? Bu ham ikkinchisiga. Bu ham ikkinchisiga. Sutichi buniki. Sal qulayroqmi? 7-8 litr. 7-8 litr. Birinchi tug'ishi mana o'zi yuzidan ham ko'rinib turibdi yoshligi. Buni narxi nechi bu? 20 million kami bor. 20 million kami bor. Qancha so'rashdi? 18 kami bor, 18 kami. Bunisi 18 kami bor. Qancha so'rashdi? Qancha? 14 savdo bo'lyapti. Telefon nomerini berib yuboring endi. Ayting, 90. Qiziqqanlar telefon qiladi-da. Nima qilding? Qo'ying. Ha, aytmas-ku. Mayli, akamizni xijolat qildilar, telefon nomerlarini ola olmadik, shuning uchun xafa bo'lmaysizlar, ammo mol chiroyli ekan. Bolasi nima? Novoscha. Bolalari novoscha. Ikkinchi bolasimi uka? Ikkinchi bolasi. Ha, o'zimizdan joydari olib qaradi variantlaridan ko'rib turganingizdek, bolachasi novoscha. Sizni nechta?
10 litre sütü var, bolası novoz 2-3 tuğuşu gel. Narxini nechta pul aytyapsiz, nechta pulga bermadingiz? 10 necha aytilyapti, 11 yarimga berilgan yo'q. Bu nechta pul bo'ldi aka bu? Necha? 89. Aka nechta pul bo'ldi? Qancha ekirdi? 9 million. 9 millionga. Bolasi nima? Xunojinchi. Bir 5-chi yo 4-chi bolasi shekil, ha? 9 millionga savdoga kiribdi. Nech pul aytyapsiz o'zi? 12 million. 12 million aytilyapti. Sutichi? 10 litr. 10 litr suti bor. 10 litr suti bor, sal qaroroq variantlar. Misol uchun, qiziqqanlarga. Mana bolani nima cho'tki bergan? Sil ko'rib turganingizda. Bolasi xunojon, endi sal ro'zg'or boblardan narx yengillarini ko'rsatamiz. Birinchi tug'ishiga suti 5-4 6 litr suti bor. Bolachasi xunojon, shves o'zimizni shves jaydari parodalardan. Jaydari deb aytib o'tishimga uzi qon aylanib shved bilan o'zaligi qandashligi qo'ygan xolos. Aka nech pul aytyapsiz 6 litr suti bor birinchi tug'mani? 10 million. 10 million narxi aytdi, 8 million 300 ming so'radi. 8 million 300 savdo qilishdi. Bunisi bolasi novvos buniki. Kattagina bo'lib qolibdi. 3-chi, 4-chi? 2-chi bola. O'zi lekin qari borib tursa, 2-chi bola. Suti 7-8 litr shekil, ha? 7 litr. Suti 7 litr suti bor. Narxi nech pul buni endi? 12 narx aytiladi, 95. 9,5 million so'm savdo bo'libdi. Bu yerda asosiy tortib ketgan menimcha bolasi bo'lsa kerak. Bolasi novvos. Necha litr suti bor ekan? 8 litr suti bor. Ro'zg'or bor. 8 litr suti bor. Ha, ko'rib turganingizda. Ana. Yuvoshligi zo'r. Birinchi tug'ma. Qancha aytilyapti? 12 kami bor deyapti. 12 kami bor. Qanchaga berilmayapti? 10,5 million savdo qilishyapti. 5 shu ko'rib turganingizda hozir shunday sog'ishdi. Aka orqasiga mana so'radi. Endi buzochalar ko'rsatadigan bo'lsak, bular nima? Xunojon novvoscha? Yo'q, xunojon. Xunojon. Uchalasi ham xunojon. Uchalasi ham xunojonchalar. Hozir narxlarni so'raymiz. Amaka, ozgina vaqtingizni olaman. Necha pulni aytyapsiz bularni? Mana o'sini. 2,5 kami bor. 3 million jinday kami bor. Mana o'sicha ola. 2,5 kami bor. Bular 2 oylik, 3 oylik atrofida? 2 oylik, 3 oylik atrofida. Qancha qilyapsiz aka mana realni? 23. Manonga 23. Ha, 3 jinday kami bor deganlariga mana 2 million 300 savdo qilyaptilar, berganlari yo'q. Yosh narsa ham yaxshi pul bo'lyapti mana. Mana endi sizlarga hammas xunojon ham aka? Hammas xunojonchalar. Xunojon qatoridamiz hozir sizlarga yosh xunojonchalar. Ko'pchilik so'radi mana yosh xunojonlardan ham ko'rsating deb, shuning uchun mana 3 milliondan kam bor aytibdi ekanlar. Mana siz qancha bo'ldi? 3 milliondan narxi bor. Savdo bo'lgani. Savdosi. 27dan. 2 million 700dan savdo bo'libdi, berishmayapti. Ha, dollar hisobida aytib o'tadigan bo'lsak, o'rtacha 250 dollar atrofida. To'g'ri, 250 dollar og'ida. Bola o'zini bolasimi? Emi o'rib maynaqa qilib tashadimi? Ammo bolani o'zi zo'r kesibdi. Rostdan. Ha, otasi Gollandiya, ha, tushunading? Otasi Gollandiya, mana onasi. Necha litr sut beryapti aka mana shu? Mana shu necha litr? Suti qancha suti? 6 litr. 6 litr suti bor. Ha, bolasi novvoscha. 3-chi bola, ha? 3-chi bola. Narxi necha pul narxi? Mana o'sini. Mana ina bolani? Ha. 9 million deyapsizlar. Qanchaga bermadilar? 87ga savdo bo'ladigan qilib aytibsizlar-da, ha? Bo'ladigan qilib aytdilar. Qolganlarniki bolasi mana. Bunikimi? Mana uniki, ha, bolasi hozirgi buni. Mana uniki. Bu ham shu 3-chi tug'ma bo'lsa kerak-a? Buni yelinlari kattaroq ekan mana. Buni narxi nech pul, amak? 11 million. 11 million. Qaysi so'rash? 9, 9,5. 9, 9,5 o'rtasida savdo qilishyapti ekan. Ha. Arzonroq, qulayroq variantlardan ham ko'rsatib qo'yapmiz.
Bolasi ham chiroyli ekan. Baqa qarab turing bolasini. Baqa qarab tur. Bolasi xunojinchi ekan, ha? Bolasi xunojinchi. Nasa chiroyli mol bo'ladi bo'lsa ham xolasi bor. Mana onasi. 3-4-chi. Mana qarasizchi, egasi bilan qo'shib bo'lasiz. Kim nechinchi qo'shibdi? 2-chi. 3-chi qornida. 3-chi tug'ishiga bolasi mana 3-chi qornida necha oylik? 2 aylık. 2 aylık karnıda bolası var. Sütü ne işte azıma şimdi? 12 litre sütü var. Boladan taşıkarı. Yok. Yok, bola yemedi. Ondan ki 12 litre soğuğanları koyandı bola yemedi. Şimdi mi? Şimdi. Şimdi. Boladan taşıkarı değil. Narkın ne iş bilet yapsın? Yaşınız? 17 yarım da yaptı. Aha, kaç gibi vermediyiz? Hazır, nak 10 tur yarım. 10 tur yarım soğuda bol yaptı. Turyarım biliyor savda bol yaptı, malı sıfatı zor ek ha. Bana bol açarsın. Bol açayım küzge var hep kaç pası gerek ha? Bazıra bol açayım, 5 yarım milyon beri yaptım da sigir, son şuna kadar sigirge karatayım. Aha, sigirge karatayım ama. Sigirge karatayım, karatayım. Haa. Dostan Bey karın geldi bana. Salam yollap koyun. Hazırlaşken. Telefon numarı da ayetin kızı kalı ki. 99. 99 lek. 642. 642. 52. 52, 10. Mana shu ona bolaga qiziqsa, hozirgi 52 kunga telefon qilaverasiz. Bo'g'oz variantidan shves barodalardan mana ko'rib turgan bo'lsangiz, hop, uchinchisiga bo'g'oz necha oylik? 8.5 oylik. 8.5 oylik. Uje 10-15 kundan keyin xudo xolasi sug'adi. Narxini nechib o'tayapsiz? 16. 16. Qani so'rashdi? 12.5. 12.5 million savdo bo'pti. Mana berishmayapti. Mollu boyları zor, mol doğrusu V'si varlığı için oyağlarını yıkıştırıp alıp dam alı yaptı. Bunu ise 8 yarım aylık ya, şuna kadar mı? Ya, ağı da gitsin mi? 8 yarım. 8 yarım. Ha, pulu 8 yarım. Ne çaylık bu gaz bu? 7 yarım. Birincisi ge, 7-7 yarım aylık bu gaz, birincisi ge. 8 yarım milyon sonra alışıptı, bunu? 10 yarım. 10 yarım. Ne çaylık bu gaz? 8 aylık boğaz Kırgızistan şivetlerden bana köptürgenizde 10.5 milyon alışıptı. Ucu 3. sige, 2. sige mi bu? 3. sige. 3. sige boğaz. Şirzat Bekley'de. Hazır. Moskva'dan. Şirzat'daki. Şahru Bek. Şahru Bek. Dedeyizle Şirzat'daki optile manşını. Kore Türgen bu sayız. Moskva'dayken. Şahru Bek. Moskva'dalar ha? Gapıyor. Kaç gönlüyüz? 13 milyon 100 gibi. 13 milyon 100 gibi. Vesin tartı gördünüz mü? Vesi 495. 495 kilo. Hazır Bey'de Vesi neç milyon böyle yaptı? 30, 31, 28. Har, halatı yakara. Halatı yakara böyle yaptı. Haa. Göç narkı neç bulan canlı? Göç narkı 60 milyon. 60 milyon. Hali ama oşu oşu 60 milyon. Soyu alış 57, 55. 55'den 57 geçe soyu alış böyle yaptı bana. Andijon'daki halı. Namangan'da hiç boş kaçar abi böyle yaptı. Kaçı ne? Bakma bu kadar da bana. Şu kovazları ki telefon numarıyla abla koyu götü kütemez bana. 10 milyon lira. 10 milyon lira. Ya aytilişi ne aytin? Aytilişi 10 milyon lira. Hop. Kaçı ne soğuda bu? 9 yarımdan bu sebebi. Kaçı soğuda kılıçtı? Boza. Riyan. 18 yarım. İkilesi ki 18 yarım biliyorum. Soğuda kılıçtı boza. Bana kurtulayı turgan basanız. 19 milyon bu sebebi oraman deyaptılar. Bundan ne işte bu? Serap ha? Lastap kiyen kubi var. Aslında da serap bileme. Ayrılış dedi ulan ya. Haliye meşe daha mısın lan? Karakorgan ayrılış. Telefon numarı kodu bile? 93 lik. 257. 257. 0333. 0333. Şunda ya? Bu oldu gafi. Birinci kol dedi. Haa birinci kol. Bitti yürgüzü bir renk. Nargesini bir kursatıp koyu. Kızık kalır ki. Bakmalardı hakikaten bana. Çıralı şivet bakamandı geldiler ki. Değil mi ola? Murojaat qila olasizlar hozirgi nomerga. Xo'p, hurmatli tomoshabinlar, mana ishonchli telefon nomerlarini qo'yib o'tib ketamiz. 4 milliondan 6 milliongacha bo'lgan Qirg'iziston buqachalarining nomerlarini aytib, hozir sizlarga ko'rsatib o'tib ketamiz. Yoqqanini mana tanlayverasiz. Andijonli akalarimizdan dastavkalari bor qolganini kelishasiz. Bu yerda mana hammasidan bor. Bular rosa dalaga chiqadigan, hozir boqiladigan variantlari. To'g'risini aytganda, ularni olib, masalan, qulay narxda olib turib dalada ozgina yetalab, sochi qovun paykalda yoki mana fermer xo'jalikda yoki bog'da chiroyli qilib kuzgacha yetalab turib, keyin
yangi yilga so'yaman deb boqsangiz, juda zo'r aytadigan mana shu buqachalar. Mana shunday tortibsiz bularmi? Mana yon boshdan ko'rinishi endi to'g'ri tushunasizlar, mana tamam. To'la perexod tim bo'li mana. Shunga olish kechcha qiynalyapman. Oldilari bilan ham ko'rsatib qo'yaman. Qaysi biri qaysi qanchayi? Mana shu o'rtacha aytingchi, mana shu nechpul? 4.5 ga baraka bo'ldi. 4.5 ga baraka bo'ldi. Sotib yubordingiz, ha? Mana shu 4.5 ga baraka bo'lib sotilib ketdi. Ko'rib turgan bo'lsangiz, demak bu yerda 4 dan 6 gacha deb aytib o'tganmiz. Mana shularda, ha? Olaga tusha oradi deb qo'ydi. Nimaga? O'zbekistonda libo obohosiga. Ha, O'zbekistonda iqlimlariga juda mos. Mana holatiga aytib turibdi o'zi. Misol uchun to'g'ri, jichaligi, lekin puli yengilroq bu. Qanchadan? 4 milliondan bo'lsa beraverasiz mana shularda. Ana sizlarga imkoniyat. Mana ularni bo'ylarini o'chinuvchi ozg'iroq lekin 4 milliondan bo'lsa beraveraman deyaptilar. Qolganlari mana shunday novchalari bor. Shu 6 millionliklari hammasi mana shu ichida. Telefon nomer kodi bilan 93lik 416 77 74 416 77 74 ana shu raqamga telefon qilsalaring bundan zo'rlari ham bor keladi. Mabodo buni ololmay qolgan bo'lsangiz, aloqaga chiqadigan bo'lsangiz Telegramdan yoki WhatsAppdan sizga videosini tashlab beradilar. O'shanda qamalani semizrog'ini olmoqchi bo'lsangiz, uni bemalol kelishingiz mumkin. Oldi tomonidan ko'rinishi mana shular mana. Optimiga aytyapsiz endi. Optimiga 7 million 600 dan. Mana oldi tomonidan. Hozir orqa tomonidan ham ko'rsataman. Bular endi ancha dadilroq. Ancha dadil. Hozirgiga nisbatan ancha dadil. Semizligi ham zo'r. Mana uzoqroqdan qilib, cho'tki qilib ko'rsatishga harakat qilaman. 7 million 600 dan deyapti. Hozir narxlarini so'raymiz bitta-bitta. Maysiz nechpa? 7.5 kami bor. 7.5 kami bor. Savdosi 67 bo'ldi. Savdosi 6 million 700 bo'ldi. Hop, yana bitta yoqqani bor. Manochi. Sal suyagi bo'lakcharoq ekan. 78 kami bor. 7 million savdo bo'lyapti. Aytib o'tganimizdek, mana 7 million 600 dan kami bor optim narxda. Agar dona-dona terib oladigan bo'lsangiz, sotchi 7 million 800, 8 million. Bu yog'ida mana 7.5 million har xil. Bu yog'ini kelishilinadi. Xohlagan. Eshik qayda aka? Jahon bozorida, Andijonda Jahon bozorida, Qirg'izistonda buqachalardan kerak bo'ladigan bo'lsa, telefon nomer kodi bilan 90lik 200 74 44. Ana shu nomerga qo'ng'iroq qilaverasizlar. Yoni bilan mana ko'rsatib qo'yaman. Mashinasi necha pul? Necha pulga kirdi? 66. Aytilishchi. 7 million 200 aytilyapti. 6 million 600 savdo bo'lyapti. Hozirgi nomerga telefon qilaverasizlar, qiziqqanlar bemalol murojaat qilishingiz mumkin bo'ladi. Aka necha pul bo'ldi? Necha pulga sotmadingiz? 73 ga sotishmayapti mashina. Angus bilan chatish bo'lgan ekan. Sadim olim. Hashaki, hashaki dori yo, Angus degan. Yo. Ko'rganlar o'zi biladi. Angusni oldidan prikol qilmoqchi edim. Angusni oldidan sipalanib o'tib ketgan ekan demoqchi edim. Soyasi tushgan ekan Angusni. Hazil albatta, bu kayfiyatni ko'tarish uchun misol uchun mana ishdan charchab kelganlar va bozordan savdosini yurgizolmasdan qaytib borib asabiy o'tirganlar kulish uchun misol uchun yaxshi kayfiyat ulashish maqsadida. Nechta pul aytyapsiz buni? 8 million deyapti. 1 yosh bo'ldilar, xudo xolasa. 1 yoshga borgan yo'q. Jizzaxdan kelgan. Jizzax. 8 million kami bor deyapsizmi? 7 million qilyapti. 7 million savdo bo'lyapti. Boqma bu qochalardan mana 7 million savdo bo'lyapti ekan. Bozor tushibdi. Tushibdi. Bu qochalar zakoni tushibdi borku. Eng kami 500 ming 1 million savdo orqaga qaytibdi. Shves parodalardan mana ko'rib turganingizda hozir buni nima qisirga sotib yuboryapsizmi? Ha? Bu hozir novvoz qo'ysa qochadi-yu bu. Topish kerak edi. Shved buqa topish kerak edi. Uvolda, uvo. Просто zot uvo. Endi to'g'ri, shoxi borligi uchun sizga salali ozg'irligi uchun ko'rinmay turgandir, lekin mana yillar oq, taglari oq, haqiqat amerikanski mana shu. Bu nomingizni qo'yib ketay, buni mol qolaman deganlar telefon qilsin.
Hop de. Sardor. Şimdi. Sizleriniz yaxshi aka? Vataningiz yaxshi. 2,5 yil Amurskidan. Amurskidagilarga salom. Tinchmisiz? Gap yo'q aka, sog'. Nech milliondan narxi? Buni 7,5 dan deyapti. 7,5 dan deyapti. Qanchadan so'rashdi savdo? 3 million 800 ming qilishdi. 13 million 800 ming. Buni boqib yuborish uvolda aka, asli. Qiziqqanlarga mana olinglar telefon nomerlari 90 9 lik. 485 485 8140. Ana shu nomerga telefon qila olasizlar. Buni mol qilib olinglar iltimos. Chiroyli qilib olib. Va kirgan bahosini aytdikmi hozir biz yo 13 million 800 ming jupiga savdo qilishyapti. Shves tozaqonli mana. Mana shunimi? Mana shuni bo'ldi. Xunoshincha izlaganlarga mana hop. Narxi nech pul buni? Narxi 7,5 ozgina. Ha. Kamda bo'lgan. Aha. Qancha so'rashdi? 63, 65 har xil so'rashdi. 63, 65 bozor har xil. Bugun bozor ancha dam, ha? Bozor dam. Xo'p, molni misol uchun buni hozir ko'proq qisirgada endi bu, ha? Qisirga. Qisirda so'raganlarga mana. Endi bo'zak aslida Novosibirskdan ham et olish bo'yicha birinchi o'rinda turadi xunojin. Mana qochmagan xunojin yoki qisir. Greenford xunojinlaridan mana sizlarga ko'rsatib o'tadiganimiz ikkalasi ham yosh bo'zak ekan hali. Bir yoshga ham to'lmagan. Yo'q. Necha oylikdi? Ha, Nargisi 2 yosh, bunisi 1 yoshdan o'tgan mana. Ya bular buzoq dedilar-da, bo'zak hali deganlariga men aytayapman. Xo'p, hozir jupiga 25 million deyapti, siz qancha so'rayapsiz? 17 million 600. Buni mol qolasizmi yo qishmi? Yemga tashlab. Yemga tashlab olasiz-da, keyin qisht bo'ladi. Endi shunaqa-da. Bularda anaqasi yozilgan, iloji yo'q. Vaqti kelsa so'yiladi, vaqti kelsa boqiladi. Ammo chiroyli narsalar ekan mana. Kelasi ham 17 million 600 savdo qilishyapti jupiga. Jupiga 25 million kam bor aytishyapti. Necha yosh? 1 yosh. Ha? 1 yosh bo'lmagan? 1 yosh. 1 yosh arli toy. 71,5 dedingiz, ha? 7 million 150 ga kiribdi mana. Telefon nomer qo'yib ketaymi? Ha, oldilaringmi? Ha, kirdi deganingizga. Ha, 7 million 100 ga olishibdi. 150 bo'ladimi shunda? Necha yoshlar, necha oylik yoki? Yosh necha yosh? O'tgan yilgi 1 yosharli toy mana. Qiziqqanlarga narxi nech pul aytyapsiz? 7 million deyapsiz. Qanchaga bermayapsiz? 5,5 million savdo qilishyapti. Mana oldi orqalari bilan ko'rsatib qo'yaman. Mana. Telefon nomeringizni bera olasizmi yo sotilib ketadimi? Yana bor. 91 lik. 486. 2086. Nargis kimdan? Nargis egasi kim? Nech bo'ldi toy? Qora bayr. 6 kami bu. Qancha so'rashdi? 53 savdo bo'lyapti. Telefon nomer? Aytoling. 90 lik. 540. 540. 31 39. Kallani ko'tarsinchi. Bo'ldi. Mana toy ishqibozlari telefon qila olasizlar bemalol. Bugun mol bozorida bo'ldim ko'proq aka.